Assalomu alaykum barchaga. Keling sizlar bilan shu katta SUV'larni ko'ramiz. Suburban, Tahoe, Escalade, bitta Ford va Infiniti bor ekan. Bu eski Tahoe barchaga tanilgan. Keling narxini ko'ramiz. Narx juda qimmat. Xo'p, 2013-yil 29 ming dollar. 160 ming kilometr. Bularga 160 ming hech narsa emas. Bular tank var, 300, 400, 500 bin kilometre yürgenleri var. Bana bu yan elbette tank var. Tepesi gibi tali puşu koyuza boğuldu. Ho, bu yan kımmet maşini. LT pakette 2017 yıl. 100 bin kilometre yürüttü. 49 bin dolar. Elbette içleri koca. Hamma navarotları var. Diske balon oddiy. Bu esa ozgina qimmatroq paketi LTZ Suburban bu. Shunday juda ham bahaybat, juda ham uzun. Bu ham 48 ming dollar 2016 yil. 110 ming kilometr yuribdi, 5 va 3 motorda. Chiroyli ekan, o'ntalardan kilometrlar ham tushadi. Bu esa Escalade. Escalade ham shu XL kattasi. Chiroyli mashina. 2018 yil 90 ming kilometr 67 ming dollar 8 ming dollar. Wow. Yangilari hozir 150 dahshat dahshat. Xo'p, bu Ford Expedition, Expedition'ni ham yangilayapti. Ha, bu kelib uni ham narxini qator ko'rib qo'yamiz. Expedition 20 yil 80 ming kilometr yurgan 63 ming dollar. Mashina himchisga talab. Bu esa Infiniti. Nomidan chiqib qoldi buni. Ichida bu Q bir narsa edi bu. QX80 52 ming dollar ekan. 120 ming kilometr yuribdi. Bahaybat. Hope Infiniti, Ford Escalade, Suburban, Tahoe. Kommentda qoldiringlar, qaysi biri sizlarga yoqdi. Sog' bo'linglar. Narxlarni ham bir qator muhokama qilamiz. Narxlar juda qimmat bo'lgan bor-u. Bu pullarga yangi mashinalar berardi bir vaqtlar. O'zamonlar o'tib ketdi endi. Sog' bo'linglar.